Bugungi darsimizda 5 daqiqa ichida fall so'zi bilan yasaladigan frazali fe'llarni ko'rib chiqamiz. Boshladik. Fall o'zi yiqilmoq degani, to'g'rimi? Daraxtdan yiqilmoq yoki yerga yiqilmoq yoki tepadan barg yerga tushsa ham fall bilan bersa bo'ladi. Uni bir qancha ma'nolari ham bor. Frazali fe'l sifatida ko'rib chiqamiz. Birinchisi fall apart. Fall apart degani buzilib ketmoq deganida, butunlay, masalan, go'shtni qozonga solib qaynatasiz, ertalabdan kechgacha qaynatib shunday tovoqqa suzsangiz suyagidan chiqib ketib qoladi-yu, titilib ketib, fall apart bo'lib ketadi-da. Yoki biror narsa eskiligidan ham fall apart bo'lib ketishi mumkin. Masalan, kitob ham eskiligidan fall apart bo'lib ketishi mumkin. Bu yerda keltirgan misolimga qarang. The old chair fell apart. Ya'ni eski stul fall apart bo'lib ketdi, titilib ketdi, parcha-parcha bo'lib ketdi degan. Ustiga kimdir o'tirgan bo'lsa, juda ham eskirib chirib ketgan bo'lsa, sinib ketgan bo'lishi mumkin-da. Demak, fall apart nimadir parcha-parcha bo'lib, titilib, maydalanib ketib qolsa ishlatilar ekan. Ya'ni buzilib ketib qolsa. Ana endi fall out. Fall out degani kim bilandir urushib qolish. Juda ham ko'p kerak bo'ladi mana shu so'z kundalik hayotda. Men kim bilandir urushib qoldim, nimanidir ustidan deb aytishingizga to'g'ri keladi. Shunda qarang. I fell out. Fell degani endi o'sha fallni o'tgan zamon shakli. I fell out with my friend. Men do'stim bilan urushib qoldim. Over degani nimanidir ustidan. Masalan, over money bo'ladigan bo'lsa, pulni ustidan degan ma'noni bildiradi. Keyingisi behind. Fall behind degani ortda qolib ketmoq. Kimdandir ortda qolib ketmoq. Masalan, rejadan ortda qolish mumkin yoki qaysidir bir shaxsdan ortda qolish mumkin. Aytaylik, Alex kasal bo'lib qoldi, bir hafta ingliz tili kursiga bora olmadi va guruhdoshlaridan ortda qolib ketdi desak bo'ladi. Alex fell behind. Ortda qolib ketdi his classmates. Sinfdoshlaridan. Keyingi misolga qaraymiz. Fall for. Fall for ni ikkita ma'nosi bor. Fall for bu ishqiy munosabatlar haqida birinchi ma'nosi. Kimnidir yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa, fall for bilan aytsa bo'ladi. Lekin ikkinchi ma'nosi ham xuddi shunaqa kontekstda, lekin umuman teskarisi. Fall for degani aldanib qolmoq degani. Birinchi misolga e'tibor qarating. I fell for her degani men uni yaxshi ko'rib qoldim degan ma'noni beradi. Endi love-ni sal yuqoriroq leveldagi so'z bilan aytish. I fell for her. Uni yaxshi ko'rib qoldim. Ikkinchi ma'nosi qarang shu joyda. I fell for his lies bo'lsa, men uni yolg'onlariga fell for qilib qo'ydim. Ya'ni laqqa tushib qo'ydim, ishonib qo'ydim degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun fall for ni ishlatishda ehtiyot bo'linglar. Keyingisi fall through. Fall through degani, masalan, siz reja tuzgansiz, qanaqadir planlar qilgansiz va o'sha plan ish bermadi, o'xshamadi. O'shanda siz fall through bilan aytsangiz bo'ladi. Masalan, our plan fell through due to. Ya'ni biz rejamiz o'xshamadi, ish bermadi, nimadir sababli. Demak, fall through bo'lib ishlamadi, ish bermadi degan ekan. Keyingisi fall in with. Fall in with degani kimnidir fikriga, kimnidir rejasiga butunlay qo'shilmoq, kimnidir qaroriga butunlay qo'shilmoq. Masalan, I agree with you deydi-yu, ya'ni senga qo'shilaman. Buni phrasal verb bilan aytmoqchi bo'lsangiz, fall in with bo'ladi. Masalan, I totally, men butunlay fallen with your opinion. Seni fikringga qo'shilaman degan. I fallen with your opinion. I agree deyishni o'rniga speakingda I fallen with deb ishlatsangiz, voqeangizni yaxshigina ko'tarib beradi. Kundalik hayotda ham yaxshilab o'rganib olish uchun do'stlaringizga ham borib shu so'zdan foydalanib gapiring, o'qituvchingizga ham borib shu so'zdan foydalaning. Fall in with somebody's opinion. Kimnidir fikriga qo'shilmoq. Davom etamiz. Fall back on. Fall back on degani, masalan, bitta reja qilasizda o'xshamay qolsa, bu yoqda plan B bo'ladi-yu. Masalan, aytaylik, agar mana bu investitsiyam o'xshamay qolsa, mana bu yig'ib qo'ygan pulimga tayinaman degan gap bo'lishi mumkin bo'ladi. Yoki aytaylik, agar Jackni biznesi o'xshamasa, u ota-onasini supportiga, ya'ni ota-onasini qo'llab-quvvatloviga tayanadi. Yokida aytaylik, agar mabodo men imtihonga kira olmay qolsam,
man aytaylik mana bu B planga, ya'ni chet elga o'qishga topshirishga yoki aytaylik IELTSga topshirishga suyanaman. Ya'ni har doim birinchi plan o'xshamaganda ikkinchisiga suyanaman deyish uchun fall back on ishlatiladi. Masalan, qarang. If this plan fails, agar bu reja o'xshamasa, we will fall back on. Ya'ni biz suyanamiz, tayanamiz our savings. Yig'ib qo'ygan pullarimizga, ya'ni kimdir biznesda investitsiya kiritdi. Agar o'xshamay qolsa, o'sha pul, mana bu yig'ib qo'ygan pulga tayanamiz degan. Fall back on bilan ishlataverasiz. Bu yoqda hammasi kundalik hayotda ishlatiladigan so'zlar. Writingda ishlatinglar deb maslahat bermayman. Men writingda frazali fe'llar ishlatmaganingiz yaxshi, lekin speakingingizni boyitib beradigan native speakerlar, ya'ni inglizlarning o'zi qanaqa so'zlardan foydalansa, shunaqa so'zlarni sizlarga o'rgatishga harakat qilyapman. O'ylaymanki, foydali bo'ladi. Esingizda saqlab qolishingiz uchun bularga gaplar tuzing. Kundalik hayotingizda o'rtoqlaringiz bilan gaplashasizmi, o'qituvchingiz bilan gaplashasizmi, ishlating mana shuni va esingizda qoldiring. O'ylaymanki, foydali bo'ldi. Sizlar bilan Teacher Bobur bo'ldi. Keyingi darsda ko'rishguncha.